Assalomu alaykum qarindoshlar, Uyg'ur sog'lomlik kanaliga xush keldinglar. Bugungi temamiz qanday qilganda immunitet kuchini kuchlantirgili bo'ladi. Buning uchun immunitet kuchi degan nima degan savolga javob izlaylik. Immunitet kuchi oddiy qilib aytganda badanning o'zini qo'g'dash iqtidori. Badanimizda taxminan 40 trillion hujayra bor. Har bir hujayra bu badanni qo'g'dash xizmatiga qatnashadi. İmmunitet kuchi bo'lsa 3 ga bo'lindi. Buning birinchisi tug'ma yoki tabiiy immunitet kuchi. Tabiiy tug'ma degan ismidan chiqib turdi. Inson tug'ilishidan bor bo'lgan badanni qo'g'dash iqtidori. Moslashgan immunitet kuchi deganimiz aktiv immunitet kuchi deb ataladi. Bu hayotimiz bo'yicha taraqqiy qilib turadigan immunitet kuchini ko'rsatadi. Masalan, biz biror kasallikka yo'liqqanda yoki biror kasalga vaksina bilan immunitlanganda badanimizda shakllangan shu kasalga qarshi turish kuchi moslashgan immunitet kuchi bo'ldi. Uchinchisi passiv immunitet kuchi. Bu boshqa manbadan oriyatga ilingan immunitet kuchi deb ataladi. U qisqa muddat davomlashadi. Masalan, onasi biror kasalga uchrab Anasının tenida shu kasalga qarshilik kuchi shakllangan bo'lsa, buni antibody deymiz. Bu ona suti orqali bovoqqa o'tsa, bu orqali bovoq bu xil kasalga qarshilik vaqtli qarshilik immunitet kuchiga ega bo'lsa, buni passiv immunitet kuchi deymiz. Odatda biz kasalliklarga qarshi turish kuchini so'zlaganimizda moslashgan immunitet kuchini asos qilib so'zlaymiz. Bu hücrelerini asas qilgan immunitet kuchi, yana oqqan hücrelerini ko'zda tutgan immunitet kuchi. Endi biz tabiiy tug'ma immunitet kuchiga misollarni olib o'tsak, birinchisi badanimizdagi teri, choch, kirpik qatorliqlar sirtdan kiradigan bakteriya va boshqa badanimizga ziyonli bo'lgan mikroorganizmlarni to'sadigan fizikalik to'siq rolini o'ynaydi. Bu rasmda terini ko'rsatmoqchi bo'lgan qo'l o'ng tarafdagi qo'lning surati, qo'lning terini ilgan kichik o'rnak. Ikkinchisi bo'lsa nafas yo'li sistemasidagi va oshqozon uchay sistemasidagi shilimshiq pardalar va ular ajratib chiqargan suyuqliklar sirtdan badan ichiga kirgan bakteriya va virus qatorliqlarni o'ttiradi. Bunda rasm sol tarafdagi rasm ko'rsatganda og'izning ichidagi shilimshiq pardaning hujayra holatini ko'rsatgan. Ham nafas yo'l sistemasini so'zlaganimizda, masalan, burnimizning ichidagi qildam tuklar va shilimshiq pardalar ajratib chiqargan suyuqlik dastlabki qadamda sirtdan kirgan chang to'zon va mikroblarni suzib olib, pokizlangan va ilitilgan havoni o'pkamizga yo'llaydi. Bu rasmda ko'rsatilgandek yuz so'ngida o'xshamagan cho'nliqdagi burun atrofi qavoqchalari bo'lib, bularning ichki qismidagi shilimshiq pardalar nafas yo'li sistemasiga kirgan virus va bakteriyalarga qarshi suyuqliklarni ajratib chiqarib, ularni yo'qotish uchun xizmat qiladi. Yana badanimizning zaharsizlantirish sistemasi bo'lib, buningda asosli jigar va tol zaharsizlantirish xizmatini qildi. Bu ikkisi badanga kirgan ximiyalik tarkiblarni parchalab, buni böbrek orqali suydikka aylantirib, badanning sirtiga chiqarib tashlaydi. Yana hujayra pardasi hujayraning sirtidagi bakteriya va virusning hujayraning ichiga kirishini to'sadi. Bular hammasi badanning tabiiy immunitet kuchi. Endi moslashgan immunitet kuchi deganimiz shu hujayrani asos qilgan immunitet kuchi, bu asosli oqqan hujayralarni ko'z tutadi. Undaqda qanday qilganda bu tug'ma immunitet kuchi bilan moslashgan immunitet kuchini yaxshi xizmat qildirib, kasalliklarga qarshi tura olamiz?
Bunun üçün birincisi sağlam ozuqluq mühim rol oynaydı. Sağlamlıq ozuqluq deganimizdə pişiqlab işlənməyən, təbii, organik bolğan, mineral moddalar və vitaminlar tərkibində mol bolğan, amino kislotasi, yağ kislotasi bolğan yeməklər közdə tutuldu. Məsələn, bütün danlıq ziraatlar, kava, purçaq türüdəkilər, meyve-çivə və köktatlarını öz içigə aldı. İkincisi bolsa, pişiqlab işlənən, o'rab qaçılanğan və əxlət yeməklərinin yeyişdən saqlanish kerak. Bundaq yeməklər pişiqlab işlanish jarayonida ularning tarkibidagi vitamin və mineral moddalar buzib etilgan bo'lib, ozuqlik qiymati tövan. Bu yeməklərni ko'p iste'mol qilsa, badanga bir yük bo'ladi. Xuddi halab yegandek hech qanday ozuqlik qiymati bo'lmaydi. Endi biz qandaq narsalar immunit kuchiga yordam qildi degan to'g'risida so'z to'xtalib o'taylik. Vitamin A, D, ok vitamin C immunit kuchimizni kuchlantiruvchi vitaminlar bo'lib, oqqan donchalarning xizmatini aktivlashtirib, hujayra asos qilingan immunit xizmatiga qatnashadi. Demak, moslashgan immunit kuchini yuqori ko'tardi. Vitamin A yana nafas yo'li va oshqozon uchay yo'lidagi shilimshiq pardalarning xizmatini yaxshilaydi. Bu vitamin A yana tug'ma immunit kuchini yuqori ko'tardi degan gap. Zinik bilan kalsium bo'lsa, oqqan hujayralarni qo'zg'atadigan yoki aktivlashtiradigan oshqushliq mineral moddalar. Bular moslashgan immunit kuchini yuqori ko'tardi. Yağ kislotasi bo'lsa, hujayralarning va to'qilmalarning pardasining sog'lom bo'lishiga yordam qildi. Tug'ma immunit kuchini yuqori ko'tardi degan gap. Amino kislotasi bo'lsa, oqqan hujayrasini yasashga qatnashadigan oqsil. Moslashgan immunit kuchini yuqori ko'tardi. Unda bo'lsa, qandaq narsalar immunit kuchiga ziyon qiladi? Buning birinchisi shakar. Badanda shakar yuqori bo'lsa, badanda insulin yuqorilaydi. Insulin yuqori bo'ldi degan gap har bir hujayralarning o'zini tozalash, kasallikka qarshi turish iqtidori tuvalidi yoki to'xtadi degan gap. Demak, hozirgi tarqalayotgan COVID-19 degan Xitoy virusida o'lib ketganlarning to'larog'ining diabet kasalligi borligi, buningda shu shakar moddasining yuqorligidan badanning kasallikka qarshi turish kuchi tuvanlab ketganligidan bo'lgan. Undan boshqa haroq, tamaki qatorliqlarni badanga ziyonli ekanligini demasam-mu, buni bilasizlar. Besim va jiddiychilik. Buningdimi besim inson jiddiychilik ichida besim ichida bo'lsa, jiddiy vaqtda badanda ajralib chiqilgan kortisol miqdori yuqorilaydi. Bu yuqorilsa, o'xshashli yana shakarni yuqoriltib, badanning kasallikka qarshi turish kuchini tuvaltiydi. Yana birisi pishiqlab ishlangan yemeklar. Bu pishiqlab ishlangan yemeklar, ya'ni axlat yemeklarni ko'rsatadi. Ozuqlik qiymati tuvan, shakari ko'p, ximiyalik moddalar yo'q bo'lgan yemeklar. Bundan bu ziyon qiladigan narsalardan o'zimizni tortishimiz kerak. Doim biz immunit kuchimizni kuchlantiradigan joyda qanday dori yesak bo'ladi deb o'ylaymiz, lekin muhimrog'i nimadan saqlansam bo'ladi deganni o'ylashimiz kerak. Bu nihoyat muhim rol o'ynaydi. Navoda badanga ziyon qiladigan narsalarni yeb olib, nihoyat jiddiy turmush sharoitida turib, har qanday bir odamga mevasini yeb olsakmi, badanimizga hech qanday foyda qilmaydi. Uning uchun ziyonli narsadan yiroq turishimiz kerak. Besim va jiddiylikni tuvaltishimiz kerak. Undan keyin sog'lom ozuqlikni muhim o'rinda tutishimiz kerak. Bu faqat 10% egallaydi. Undasa badanimiz sog'lom ozuqlik, ya'ni immunit kuchimizni yuqori qiladigan yemeklardan bir nechini so'zlab o'taylik. Buning birinchisi samsoq. Samsoqning bakteriyaga qarshi turish, virusga qarshi turish va ichitqilarga qarshi turish roli bor. 100 gram samsoqning badanga bo'lgan
vitamin C'den 50% to'liqlay oladi. Zinkdan 10%, kalsiyumdan 18%. Biroq endi bu samsaqdan 100 gram yeyish oson emas. Uning uchun buni faqat doğruluq o'rnida bir ashktaldan ishlatib qo'ysak bo'ldi kunda. Buni oshqozon kislotasini oshiradigan bo'lgan oshqozonni rahatsız qiladi. Shunga buni vitamin C to'liqlayman deb buni yeyishning hojati yo'q. İkinci yemeklik zencefil. Zencefilning mikrobga qarshi turish va zamirga qarshi turish roli bor. Shundaqla hazm qilish sistemasini yaxshilaydi ham badandagi yalliqni kontrol qiladi. Hazm qilish sistemasini yaxshilaydi deganda bu hazm qilishga yordam qiladigan bakteriyalarning normal ko'payishiga yordam qilib, uchaylarning ozuqlarni yaxshi sumirishini yuqori ko'taradi. Üçüncü yemeklik zerdeçil. Zerdeçil olsa bu mikrop qarshi turish va yalliqni kontrol qilish kuchine ait kuchlik. Ham shundaqla hazm qilish sistemasini yaxshilaydi. Besimga aks ta'sir ko'rsatadi. Bu deganimiz insonlar jiddiy holatda yoki besim ostida bo'lgan chog'da badandagi kortisol yuqorilab ketadi. Bu kortisol deganimiz jiddiychilikda ajralib chiqarilgan hormon. Bu yuqorilab ketsa badandagi qand yuqorilaydi. Shuning bilan bu badanning immunitet kuchini tubanlashtiradi. Bu zerdeçilni davomli iste'mol qilib bersa, bu kortisolni tubanlatgani bo'ldi ekan. Ham bu jiddiychilikda badandagi BDNF degan oqsil tubanlab ketadi ekan. Bu BDNF oqsili deganimiz markaziy nerv sistemasidagi nerv hujayralarini o'stirish rolini o'ynaydigan nerv hujayrasiga tava signal oqsili. Bu tubanlab ketsa nerv hujayralarining normal o'sishiga ta'sir qildi. Undaqda bu zerdeçilni muvofiq miqdorda yeb bersa, buni yuqori ko'targan bo'ldi ekan. Bu biliq jigirning miyi. Bu biliq jigirning miyi yalliqni badandagi yalliqlarni kontrol qilish roli bor. Ham bir qo'shiq iste'mol qilsak, buning tarkibidagi vitamin D badanning ehtiyoji bo'lgan 375% ni to'liqlaydi ekan. Vitamin A bo'lsa 450% ni to'liqlaydi degan gap. Buni davomli iste'mol qilib borsak, badanimizda vitamin D bilan vitamin A kamchilik bo'lishini tayin bo'lganda. Yana buning tarkibida EPA va DHA bo'lib, bu yog' kislotalari bo'lsa, sog'lom hujayra pardasini qurishda kam bo'lsa bo'lmaydi. Tuxum. 3 tane tuxumning tarkibida badanimizga ehtiyojli bo'lgan vitamin D'dan 33% to'liqlanadi ekan. Vitamin A bo'lsa 30%, zinik 22%, kalsiyum 9%. 21 gram oqsil to'liqlay oladiganmiz badanimizga. Bu shakar badandagi shakarni yuqorilatmagandan keyin insulinni yuqorilamaydi. Kala go'shti. 170 gram kala go'shtida badanimizga ehtiyojli bo'lgan zinikdan 145% to'liqligi bo'ldi ekan. 40 gram oqsilga ega bo'lganmiz. Buni shakarni yuqorilatmagandan keyin insulinni yuqorilatmaydi. Much. Bu qizil much, yeshil much, sariq muchlar bor ekan. Bunida salat qilib kunda 100 gram yeb bersak, vitamin C'dan 213% to'liqlangan, vitamin A'dan 104% to'liqlangan. Azroq sinik bilan kalsiyum bor ekan, lekin mineral moddalarına oid ko'p ekan. Buning shakar moddasi bo'lmagandan keyin insulinni yuqorilatmaydi ekan. Demak, kuniga 100 gram yemay 50 gram yeb bersa, vitamin A bilan C'ni to'liqligi bo'ldi ekan. Shunga vitamin C tabletlarini yeyishning o'rniga shu 50 gram atrofida salat qilib yeb bersak, vitamin C A'larni yaxshi to'liqlay oladiganmiz. Brokkoli. 100 gram brokkoli tarkibidagi vitamin C 148%, badanimizning ehtiyojini to'liqlay oladigan, 21% vitamin A. Azroq kalsiyum bilan sinik bor ekan.
Bu mu insulinni yuqori ko'tarmaydi. Badanga nihoyat foydali. Oxirgisi kavurg'i. Kavurg' 85 grammning tarkibida zinkdan, badanimizga ehtiyojli zinkdan 88% to'liqlay olamiz. Kalsiyumdan 5%, 40 gram sağlam yağqa erişelaymiz. Bu tatliq bo'lmagandan keyin insulinni yuqorilatmaydi, badanga nihoyat foydasi bor. Bu yuqorqilar vitaminlar, mineral moddalar badanimizda kam bo'lsa bo'lmaydi, lekin bularni haddidan ziyoda iste'mol qilishning o'rni yo'q. Faqat badanimizning kundalik ehtiyojiga asosan iste'mol qilsak muvofiq bo'ldi. Yuqorqi so'zlaganlarimdan sizlarga ozroq bo'lsa manfaat bo'lishini umid qilaman. Inshaalloh kelarki qatimda yangi mazmunlar bilan yana ko'rishimiz. Allohga omonat.